bayramga sovg'a bo'ldi mana endi. Rahmat. To'g'ri maqsadli foydalaninglar. Vaqtida yoqilg'i moyiga qarab tursanglar, ancha yilga xizmat qiladi. Shunchalik bizni o'ylab xalqqa yordam bergan prezidentimizga avvalambor rahmat. Mana bizni mahalla hokimimizga rahmat. Hammamizni uyma-uy yurib, ko'rib, sharoitlarimizni bilib, shunchalik bizga yordam berdilar. O'zimni qo'limda tepitsam bor. Allohga shukr, endi shunchalik og'irimiz yengil bo'ldi. Sizlarga ham katta-katta rahmat.